Mana bugun o'zim bugun momani tug'ilgan kuni ekan. 80 bilan sakrab, 90 bilan to'g'ri yuzlashib bersin. Nevara, chevara, devaralarni to'ylarini ko'rib, Xudo nasib qilsa hammalaringga sog'lik salomat tilayman. Dunyamiz tinch bo'lsin. Xudo nasib qilsa mana hammaga sog'lik salomat. Mana momo, tabriklaymiz. Odam. Bugun yo'lingizga gullar poyandoz, sezib sezmay o'tgan yillar poyandoz, mehringizga tashna dillar poyandoz. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Allohning mehri ila yaralgan inson. Boringizga shukurlar aytayin shodon, sizni baxtlar quchsin har lahza, har on. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Ana. Aka, uka, opa, singillar, bir biri qilib diydorlashaylik. Ana qo'shiq. Aka, uka, singillar. Shuri bu, shuri. Diydorlashaylik. Mana shunaqa insonlar ko'p qolsin. Hech kim qanaqa odamlar keldi? Rubobiga zo'r. Qanaqa odamlar keldi? Bilmaysiz. Ana. Ana. Bitmas ishlar nari berisi, ota uyning eski so'risi. Bitmas ishlar nari berisi, Yozyapsan? ota uyning eski so'risi. Shu so'rida bir bor ko'rishib, bir miri qilib diydorlashaylik. O yashang. Shu so'rida bir bor ko'rishib, bir miri qilib diydorlashaylik. Joningizdan. Boshqa gap bo'lsin. Hayotda. Qonimga tegib ketmasin, o'chib qoladi. Bolalikni xotirlab hamdam, surat to'la varaqlab albom. O yashang. Bir kechaga keling, bir oqshom, bir mirqib diydorlashaylik. Молодец. Bo'linmasdan yurak to'rttaga hasratlarni to'kib o'rtaga, bilmam kim bor, kim yo'q ertaga, bir miri qilib diydorlashaylik. Ey, молодец. Bilmam kim bor, kim yo'q ertaga, bir miri qilib diydorlashaylik. Bizga aytilgan Joningizdan. Kim bor, nur olsin olam, oqibatda ilg'orlashaylik. Vaqt g'animat, g'animat odam, bir miri qilib diydorlashaylik. Boringga shukur, boringga shukur. Vaqt g'animat, g'animat odam, yaqinlarim, diydorlashaylik. Oy. Bir miri qilib Mazza. diydorlashaylik. Rahmat, rahmat, rahmat.